O'rtoqlar, rasman tasdiqlandi. Prezident farmoniga ko'ra yangi yilda 5 kun dam oladigan bo'ldik. Bu imzolandi prezident farmoni. Demak, 31-dekabr, 1-2, 3, 4-yanvar kunlari dam olish bo'ladi va buni evaziga hech kim yana qo'shimcha ishlab berishi shart bo'lmaydi. Bundan tashqari yaxshi bir an'ana yana tiklandi, ya'ni yil davomidagi boshqa bayramlarda ham necha kun dam olishimiz aniq bo'ladigan bo'ldi. Bunga ko'ra eng ko'p qo'shimcha dam olish kuni bu Qurbon hayitiga to'g'ri kelyapti. Ya'ni agarda Qurbon hayiti 27-mayga to'g'ri kelsa, ya'ni shunaqa hisob-kitob olingan prezident farmoniga, oy chiqishiga qarab o'zgarib qolishi mumkin. Unda 27, 28, 29, 30, 31-may kunlari, ya'ni 5 kun Qurbon hayitida ketma-ket dam olish kuni bo'ladi. Bu ham yaxshi xabar. Va bundan tashqari Navro'zda 2 kun, ya'ni qo'shimcha dam olish yo'q, Navro'zda berilmagan. Mustaqillikda 1 kun qo'shimcha dam olish kuni bor. Bu degani 3 kun 6 kunliklar va 4 kun 5 kunliklar dam oladi. Va yana bir narsa, 8-mart yakshanbaga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun dushanba 9-mart hammaga dam olish kuni bo'ldi. Bundan tashqari 21-mart shanbaga, 9-may shanbaga to'g'ri kelar ekan. Shu sababli dushanba kuni faqat 5 kunliklar uchun dam olish kuni bo'ladi. Chunki shanbada 5 kunliklar dam olar edi. Bayramga to'g'ri kelib qolgani uchun, demak, dushanba kompensatsiya sifatida qo'shimcha dam olish kuni bo'ladi. Qo'shimcha emas, o'sha ko'chirilgan dam olish kuni bo'ladi 5 kunliklar uchun.